Assalomu alaykum. Qush ishqibozlariga. Ya'ni dajarada yozishuvdi. Sizlardan ham abzullar bo'lsin deb, mana sizlardan ham abzullar boshladik do'stlar. Andijon viloyati Shahon tumani Xolzandi bozoridamiz. Bozoriga o'tdik. Mana sizlar. Bular kimdan bular? Nechi pul ekan bular? 120 ming so'm ekan, bir jup ekan. Bular mana endi endi chiqqan tayyor ekan, mana bular. Tayyor ekan u ham. Tayyor ekan. 120 ming so'm ekan bular. Bu ham sizdanmi? Sizdanmi aka bular? Bular nechi pul ekan bu jupi? 150, 250 dona. 250 deng. Jupi. Donasi. Tanar aka boshqacha bo'lardi, boshqa turimi bu? Boshqacha. Ayvon tepaga qaraganda. Ular haqli ekan, 250 ming so'mdan deyapti. Ishlayotganlar ham mol ochyaptiganlar. Maladoy narlar. Maladoy nar. Maladoy. Bu tepadagi ham sizdan. Bular nechi pul ekan? 100 ming so'm jupi. Telefon nomerini aytasizmi aka? Qiziqqanlar nomer aytamizmi aka? Yo'q, boshqa xolos. Shu xolos bozor sotaveramiz. Bular boshqacha ekanda bular. Bu ham sizdan bular ham? Bu yoqdagi sotyapti. Mana bu narxlari. Bitta bor ekan. Merajga nechi bo'ldi Merajga? 200 mingga berib oldi. 200 ming so'm jupi. 200 ga berib oldi. 200 ming so'm bo'ldi mana. 200 ga berdi. Arzon bo'lib ketdi. Mana uni nomi nima dedingiz buni? Riskiya Amadina. Riskiya Amadina. Bu nechi pul bu jup? Bular 500 mingga kami bor. 500 ming so'm kam bor. Bola ochib ishlayapmi, ishlagan yo'qmi? Bola ochib ishlagan. Bular ham sizdan? 250. Aha. Nechi bular? 350 mingga berib olamiz. 350 ming so'm. Bola ochyaptimi bu ham? Bola ochyapti. Bularchi, bular pastdagilar. Pastdagilar nechi? Pastdagilarga har xil radujlarimiz 400 ming kami bor. Qolgani 180 ming kami bor. Bola ochyapti. Tepsida oldik. Tepsida o'zlari oldi. Bularchi maskalar. Maskalar 150 ming. Jupi 350 ming, kami bor. Ishlayotgani ham bor. Ishlayotganlari ham bor. Balolar ham sizdan kamar ekanlar. 500 ming kamar ekanlar. Maladoylar 200 ming kami bor. Tayyorlarimiz 400 ming, 500 ming o'ziga qarab 350 ming har xil. Sayrab turgan atlardan, bola turganlardan ham bor. Bu ham sizdan ha? Hammasi tayyorlash, bola kelishganlar hammasidan xizmat. Telefon nomeri ayting. 93 93 241 241 33 32. 33 32 telefon nomerlari akamizni. Sizlarga aloqaga chiqib ko'rasiz, qiziqsalaringiz. Bu ikkovini bir jufti hozir o'zim oldim, ishlayapti, tuxumi bor deydi, mana bu ekan. Bu pastdagi nar ekan. Bola ochyapti degan ekan. Hozir o'zim qiziqib oldim. Mana kelishlar. Bu yerda mana sizlar amin. Amadinkalar. Bular jupa hammasi yo. Bular nechi pul amadinkalar? 100 ming jupa. Jupa 100 ming so'mdan standart. Bularchi? Pastdagilar. 150 ming so'm. Bularchi? Bolalari, maladoylar. Maladoylar nechi pul? Borimiz bor, yo'l kiramiz bor. Bitta mana maladoylar bor ekan. Maladoylar nechi pul? 200 mingdan 400 minggacha jupa. 400 mingdan? 400 mingdan ekan bular. Nimaga bu qanaqa sorti bular? Sayrashi ham modaga tortyapti. Bular endi boshqa bular. Nima bulardan? Ishlaydigan borda beraymi bitta? 70 ming. Ha, yo'q, naraloq ketdi ekan. 80 ming so'm. 250 mingdan 450 minggacha bor ekan. Jupa. Endi hozir maskalarga ham o'tamiz. Bu tog'a ma'lumotchi. 200 mingdan jupa. 200 ming so'm berasizlar. 180 ming jupa. Ishlayapti. 180 ming so'm sariqlarga mana qiziqqanlariga 180 ming so'mlar ekan. O yaxshi ekan bular, to'ylar. Tayyor ekan. 5-iyundagi ham bosim ishlayapti bularda. Ikkita, uchtadan oshib chiqishni boshladi. Bu yerda mana maladoylar bilan. 600 mingni ko'kka qo'shib yuborasizmi endi sarig'ni? Ko'kda berib bir amcha sarig'i olur endi. Chiroyli chiqadi. Bu ham sizdan davo bu maska. Bular nechi bular? 450 minggacha bor juft aka bular. 400 maladoylari-chi? Maladoylari 160 mingda bor, eng pasti. 160 ming juftimi, donasimi? Donasi 160 ming. Bu tomondagi ham sizlardan tova. Akamiz akamiz tushayapti, bu tushayapti. Ularga sovg'alar. Qo'lingizga qo'ying-da. Foto ko'ramiz, akamiz savdo qilyapti. Shuni to'g'risi 500 ming bergan, 600 ming beraman. Oz, seryoz, uni o'zini siz ko'ring, men jivoyini. Taraf yana partiyalar. Bular yelkasida gullari bor ekanda. Narigi kechagi belgilab tashlaganingiz bor-ku. Olyapsizmi aka buni? Ashirib 180 ming qilib beraveraman. 600 mingga sotyapsizmi? Qaysizimi? Boshlardi. Yo'q. Bu-chi, bu karella kimdan ekan bu karella? Karella ham sizdan-a? Necha pul dedi karellarni? 150 ming so'm kam bor. Narmodan bu? Bundan. Nar ekan. Karellalar. Gullari hamma yo'g'i joyida. Bu ishlayapti shekilli bu. Bu necha pul ekan bular? Buni 300 ming so'm mak turishini. Apasi bilan. Apasi bilan 300 ming so'm. Yana bormi sizda yo mashq xolos? Mashq xolos. Uyda yana bormi sotilayotgan? Ishlayapti. Telefon nomeri aytasizmi aka? Sizlar yo bozorda sotib olamiz buni. Bu bola telefonda gaplashyapti hozir. Gaplashyapti. Bu qapas ham shu ekan shekilliga. Qapasidan necha pul ekan bu qapas? 500 ming. 500 ming so'm ekan, ikki tajli ekan, zo'r ekan. Tog'a yasab beraversa qapasdan qapaslardan. Telefon nomeri aytamizmi to qiziqqanlarga? Nechalik? 93. 93lik 166 166 63 63 00 ekan. Mana bosasizlar aka, mayda simi bor ekan, mana simini ochib turib, ochib qushlar solib, yana chiroylab ko'rasizlar ekan, simlardan qilib qo'ygan ekan. Pastagisi ham mana shunaqa ekan. Ular nomerlarni aytdi, zakazasini yasab beramiz deyapti akamiz. Bu akamiz telefonda ja ko'p gaplashar ekan, nomer aytib qo'yingchi bo'lmasa. 91 21 31. Telefon qo'yasizlar, mashina beradi, Papugaylar, karellar mana shu akamizdan. Xo'p. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveringlar. Bu yerda ana qovoqlar ham bor ekan, chiroyli qovoqlar ekan. Ne bu qovoqlar kimdan bu? 300 ming so'mdan qovoqlar. Malosimi yo narigisimi? 300 ming so'mdan ekan mana qovoqlar. Bulari-chi bulari? 270. 250 ming so'mdan ekan bu qovoqlar. Malolari-chi? Bular ham 200 mingmi, 250 mingmi? 150 ming. 150 ming so'm. Bedanalar sizdan a? Bedanalar 6 ming. Bedanalar necha bo'lyapti bedanalar? Bedanalar 150 mingdan tortib ketaveradi yog'i. 1 million, 2 million, 150 mingdan 1-2 milliongacha bor deyapti. Hozir qaysi yaxshi sanayapti hozir bu yerda? Sariq. Orada. Mana sariyaptigan sizdan mana shu ham. Bu yerda mana cho'jalari ham bor ekan. Cho'jalar necha pul tanlab olishi bular? 60 ming so'm. 60 ming so'mdan mana tanlab olsanglar bo'lar ekan, chiroyli ekan cho'jalar. Telefon nomeri bormi, aytamizmi? 97 581 37 54. Telefon nomerini aytdi akalar, telefon qila olasizlar mana bedanani cho'jalari bor ekan. Sarati 200 pul. 200 ta sayratma bor, tanlab olaveradi. Tanlab Bog'liq Telegram bor, tashlab beraverasiz, qiziqqanlar telefon qilib qolsa. Telefon qilaverasizlar ekan, mana videoga olib turib Telegramdan tashlab beraveradi akamiz. Telefon qilaverasizlar aka. Tomonlarda ham bor ekan. Bu yerda mana gnezdoylar, mana uchta donlaridan Mirzoq 95 deb yozingda. YouTube'ga kirib. Mirzoq 95 deb yozing. Qaysi biridan? 20 mingligi bor, 10 mingligi bor, 15 ming. Qaysi 20 ming? Bu tomonlarga ham o'tamiz. Qaysini bossam pastdan ish qilaman. Xo'p, mana pastchani bosdik. Bo'ldi. Obuna bo'ldi. Endi chiqaveradi. Video tashlagan chiqaveradi. Chiqaveradi. Tomonga ham o'tamiz. Mana yerda mana cho'jalardan ham bor ekan. Bu ham sizdan bu ham. Menda bunaqa narsalar. Bular nechi pul bulari? 10 mingdan mana nimasi popik yo'qlari 5 mingdan. Bular 5 ming so'mdan, bu gullilari 10 ming so'm. Mo'la yaxshi hozirgi kunga mana salqingina mo'la yaxshi. Mana dasturxonli chiroyli ekan, bu ham dasturxonli. Bular 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan ekan. Mana ular. Bular 5 ming so'mdan. Qovoqlarchi? Qovoqlar xo'jakaniki. Telefon nomeri aytamizmi? Telefon nomeri 99 99lik 583 583 yo'q 99 981 ekan. 599 981 60 03. Telefon qilaverasizlar mana narsalar kerak bo'lsa. Qovoqlar ham qilib beraverasiz, bedanalar ham bor sizda. Bedanalar ham qilib beraveramiz deyapti ekan. Bedanalar qovoqlarda ham bor ekan. Ya qaysini savdosi bo'lyapti bu yerda? Bu nech pul ekan bu bedanamiz? 150 ming. 150 ming. Sariyaptimi to'g'ri bular? 150 ming so'm deyapti, savdosi bo'lyapti buni. Mana qovoqlar. Sotildimi tog'a bu? Yo'q, mana qo'yishlar sotildi. Nech puldan bo'ldi qovoqlar? Katta qovoqlar ekan bular. 60 mingdan. Arzon bo'pti, zo'r bo'pti. Qovoqlar ham ba'zi zo'r ekan. 60 ming so'mdan. Boshdan qovoq yasab beraverasizmi? Telefon nomeri nechi? 90lik. 90lik 528 82 11. Telefon qilaverasizlar mana qovoqlar chiroyli ekan, mustahkam, zo'r ekan qovoqlar. Mana akamiz 60 ming so'mdan baraka qildi. Mana shular hammasini olib ekan. Bedana ham sizdan boshlaymi? Savdo qilyapti, savdosini. Bular uchovini bitta solib qo'yibsiz, makon bular? Makon. Nech pul ekan makonlari? Makonli 50 mingdan dorilikka kami bor. 50 ming so'mdan deyapti, dorilikka deyapti, chapcha kamaytirib beramiz deyapti. 200 ming dona. Bu yerda ham mana xo'jalardan. Bular xo'rozmi ekan bular? Xo'roz. 70 deydi, 3 dona qoldi. 70 ming so'mdan ekan, kam bor, 3 dona qoldi. Bularchi bular? Narigi kahli. Saylaydigan nechta bedana? Saylaydigan. Bedana saylaydigan 150 ming ta qoldi aka. Ko'ringlar, ajoyib. Mana 60 mingdan mana qovoq. E bular xo'rozmi ekan bular? Xo'rozi bor, makiyoni bor. Nech puldan donasi? 200 mingdan. 200 ming so'mdan ekan bular donasi. Xo'rozi ham, makiyoni ham bor ekan. Sayradi 10 kun desa har kunda aka. Nech pul bo'lishi? Ko'ringlar, chiroyli ekan. Yopiq, idish, hamma yo'q. Hamma yo'q. Yaxshi ko'rinyapti kamerada. Beraymi? Yo, tog'a nomer bormi? Telefon nomeri aytaymi? Qiziqqanlar 90lik 405 405 01 36 01 36 36 ekan. Mana bunga qiziqqanlarga ham bugun chiqib qolibmiz bozorimizga. Telefon qilaverasizlar. Seshanba bozoridamiz do'stlar. Bedana bozor shu tomonda, qush bozorlar bu tomonda, kaptar bozorlar nariyada, hozir tomonlarga ham o'tamiz. Seshanba bozorni sog'inganlarga bir qator syomka qilyapmiz do'stlar. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar.